Nekrasovka degan joy. Nekrasovka metroga yaqin, Lyubertsiga ham yaqin, Lyubertsiga ham. Moskvani chetini mana ko'rib turibsiz. Kul mul, tipalik, mipalik. O'rmonlar bo'yatibdi. Bu yoq o'rmon ekan bu yoq. Cheksiz o'rmon. Mana shunday joylarda chiqyapmiz. Здравствуйте. Какой вопрос? Смотрите, вот у меня вот квартира 356, каждая серия. Еще уведомление не пришло. А можно посмотреть, там, померить? Хотя бы мебель заранее, чтобы заказать. Размеры комнаты. Kamp program bo'lmaydi. Yillikda chaqana yillik ma'lum. Samarqand chaqan ekan. Oshchi deb ma'lum. Degit shiroch yapti. Bir mashina ketdi. Shiroch. Bu biyoq nima edi? Boshqa shiro. Domashni shuramiz. Jiz biz degan ovqati bor. Men osh yedim, oshni aytadigan bo'lsam, osh yaxshi. Faqat yeganingizdan bundan yog'di ta'm kelyapti. Zig'irmoyga qilingan ekan, zig'irmoyni tarif sizyapsiz, boshqa narsani ta'mi dan ko'ra shu zig'irmoyni ta'mi ko'proq kelyapti shunga. To'rt baho. Lekin nima joy kangimni qilib tejatman, gilamlar.